Uch xonali kvartira qidirib yuribsizmi? Unda mana bu xonadon aynan siz uchun. Xonalari раздельный, санузел i ham раздельный, tomi ikki qavatli, ishonchli qurilgan. Oshxona balkonga chiqarilgan bo'lib, bu uyga yana ham komfort sharoit beradi. Balkon 2 ga 6 metr, keng va qulay. Orqa hovliga chiqish imkoniyati mavjud. Bo'lib to'lash, ya'ni ipoteka orqali yoki naqd pul orqali ham sotib olishingiz mumkin. Lokatsiya zo'r, infrastruktura qulay, kommunikatsiyalardan qarzdorlik yo'q. Kadastr hujjatlari joy-joyida, notariusga tayyor holatda, bemalol ko'nglingizni to'q qilsangiz ham bo'ladi. Gaz, свет, suv, internet, Wi-Fi'lardan umuman muammo yo'q. Bog'cha, maktab, magazin, barcha maishiy xizmat ko'rsatish turlari yaqin radiusda joylashgan. Transport qatnovlaridan muammo yo'q. Ko'chalar asfalt qilingan, yo'llar tekis, ravon. Atrofi dov-daraxt, muzdek havo shaboda esib turadi. Отопление yaxshi, qishda issiqqina bitta futbolkada yursa bo'ladi. Shoshiling, tez egalari bilan to'g'ridan to'g'ri bog'laning, без маклер sotilib ketmasdan oldin ulguring. Bunaqa joydagi uylarimiz juda ham tez sotilib ketish ehtimoli yuqori. Videoni uyga pul yig'ib yurgan puli bor tanish-bilishlarga jo'natib qo'ying.